Buxoro shahridagi 83 gektar maydonni egallagan yangi majmua Buxoro City'dagi qurilish jarayonlari yana jadallashdi. Ayni paytda asosiy loyihachi sanalgan Studio Vertebra kompaniyasi mutaxassislari barpo etilgan va yangidan bunyod etilayotgan inshootlarning bugungi kun sifati, ulardagi jarayonlarning kechishi xususida ham o'z xulosalarini berib kelishmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Turkiyaning mazkur qurilish tashkiloti hozirga qadar dunyoning 40 dan ortiq davlatlarida o'zlarining mukammal ishlangan loyihalari bilan ishtirok etishgan. Asosan Yevropa talablari asosida faoliyat olib boradigan kompaniya vakillari Buxorodagi bunyodkorliklarda yangicha yo'nalishda ishni tashkil qilib, majmuaning milliyligini bosh tamoyil qilib belgilashyapti. Bu majmua ilgari Buxoro shahrining Hofiz Tanish Buxoriy, Zulfiya va Qayum Murtazoyev ko'chalaridagi 60-yillarda qurilgan va o'sha 2020-19-yillarga kelib samarasiz foydalanayotgan, bo'sh turgan, ma'nan eskirgan binolar zamirida yangi bir shaharsozlik anlari asosida bir yangi bir shaharcha barpo etish taqdimot qilingandi va yurtboshimiz tomonidan ma'qullangandi. Umuman ushbu taqdimot ushbu Buxoro City majmuasining yangi loyihasi bo'lib, ushbu majmuada Buxoroni o'ziga xosligi, xususan Buxoro shahrining turizm shahri ekanligi, unda qadimdan tarixiy obidalar, madaniy meros obyektlari ko'pligi va aynan o'zining Buxoroning arxitekturasini borligini namoyon etadigan alohida bir loyiha ishlab chiqish ko'zda tutilgandi. Shunga ko'ra dunyoda ko'zga ko'ringan loyiha institutlari bilan muzokaralarning natijasida Turkiyaning Studio Vertebra kompaniyasi loyihasi ma'qul deb topildi. Qisqacha Studio Vertebra kompaniyasini tushuntirmoqchi bo'lsam, 2009-yilda Turkiya İstanbul'da açılgan. Ondan keyin biz başka çetelli devletlerde hem loyihalar qilganmiz. 2017-yilda Özbekistan bilen bir bazı bir zakaslar boyunca işlegenimiz var. Buxoro City loyihası bilen 2019-yil Eylül ayıda iki tamamlı dogovor boyunca işge düşkenmiz. Buxoro City loyihasını muhterem prezidentka prezentasiya qilganmiz. Oşu doğrusu da tasdiqlangan loyiha. Ondan taşqari gene Buxoro City orqali Özbekistan'da başka işlerim zakas gelgen. Namangan Smart City loyihasını hem gene biz qilganmiz. Buxoro City majmuasining 50% qismidagi ishlar belgilangan talablar asosida davom etyapti. Qolgan lotlar ham xorijlik ishbilarmon doira vakillarining qiziqishlariga sabab bo'lmoqda. Ma'lumotlarga ko'ra, Osiyo va Yevropa davlatlari qatoriga bugungi kunga kelib, Amerika Qo'shma Shtatlarining ham bir qator kompaniyalari qo'shildi. Umuman Buxoro City loyihasi 83 gektardan iborat bo'lib, bunda 73 ta lotdan iborat. Bunda 34 turar joy kvartiralar, 12 ta mehmonxona, alohida ta'kidlash lozim, o'sha Buxorodagi yirik mehmonxonalar yetarli darajada ko'p emas. Shuningdek, Expo markaz, Buxoro davlat muzeyi qo'riqxonasi, Buxoro ilmiy innovatsion markazi, maktablar, bog'chalar, albatta tibbiyot klinikalari, shu bilan bir qatorda sport komplekslari va boshqa ijtimoiy obyektlar, xususan mahalla binolari ham ko'zda tutilgan. Umuman hozirgi kunda majmuada ketayotgan ishlar to'g'risida to'xtaladigan bo'lsak, majmuadagi 40 ta lot o'z egasini topgan. Aniqrog'i ular investorlar tomonidan ularning takliflari ma'qullangan va bugungi kunda turli darajada loyihalash qurilish ishlari davom etyapti. Ushbu loyihalarni bir o'ziga xos jihatlar to'g'risida gaplashadigan bo'lsak, geologiya natijalari shuni ko'rsatdiki, Buxoro shahrida ham osmono'par binolar, xususan 9-10 qavatli turar joy mavzelari, 10 qavatli mehmonxonalar va yirik o'sha Buxoroni ramzi hisoblangan Buxoro minora kolon singari 32 qavatli bino qurish imkoniyati mavjud ekan. Biz Buxoro City loyihasi bizga zakaz kelganda, biz birinchi Buxoroning, O'zbekistonning tarixini ko'rib chiqdik. Buxoro islom tarixi uchun ham juda ham mühim şehirlerden bittesi. O şu orkalı tarihini görüp çıkken de keyin arxitektura motif formalarını görüp çıkkenimizde bunlardan faydalanışını keyin Buxoro City loyihasını hem bunga xarab modern zamanevi dizaynını kılıp olduk. Ondan taşqari Buxoro City'de turar joylar bor, mehmanxaneler bor, ijtimoiy binalar bor, kültür merkezi, kütüphane, biblioteka, IT park hazır qurulayotgan bir bina. Keyin biz bu lotları qurganimizda gene qaytadan aytayapman, Buxorodagi arxitektura formalarını köp işleyip çıktık. Bunlardan bittesi bizim Lot 59 müzey loyihası. Forması dumalak şeklinde kılıngan. Bunun sebebi cihanda köp çoylarda ark var. Lekin Buxoro'nun arkının forması özüge mos
forması bo'lgani uchun biz bu formanı alıp Lot 59 müzey loyihasi da işlettik. Buxoro City loyihasida shahar sözlük bo'yicha bo'lsa ham, özüde qurilgan lotlar bo'yicha, binalar bo'yicha ham xalqaro normalarga mos şekilde dizayn qilingan, keyin onga qarab loyihalashtirilgan. Shuning uchun biz qilgan loyihalarimizda ham Turkiyadan bo'lsin, boshqa jihatdan, boshqa davlatlardan bo'lsin, keyin O'zbekistonning juda ham tajribali mutaxassislaridan yordam so'radik. O kishilardan yordam olgandan keyin bitta tizimga keldik. O tizim boyunca işledik. Şu üçün kılıngan loyuhalar, pajerini boyunca olsun, konstruksiyon, dizem boyunca halkaroy normatiflerine cevap verildi. Majmuamızda hazır günde ön kabatlı gelsinse tölük faaliyet yurtta yaptı, tölük iş getişti. Sakista turarcı obyektler 95% tugallangan. Shuningdek Buxoroda emas, faqat balki butun bir vohada yagona bo'lgan 2200 dan ortiq savdo shoxobchasiga ega bo'lgan Karvon Shopping savdo markazi 95% ishlari yakunlangan. Kelgusida mana shu birgina Karvon Shopping majmuasi ishga tushadigan bo'lsa, 2200 ta turg'un shoxobchasini har birida o'rtacha 2 kishi yoki 3 kishi mehnat qiladigan bo'lsa, agar qariyb 5000 ga yaqin nafar fuqaroni ish bilan ta'minlash imkoniyati mavjud bo'ladi. Shuningdek mana Buxoroga tashrif buyurayotgan sayyohlarni bir haqli e'tirozga sabab bo'ladigan o'sha ko'ngil ochar markazlar kamligi ham aynan mana shu masala ham bu yerda bu majmua qurilgandan keyin to'liq o'zini yechimini topadi deb o'ylaymiz. Qurilish ta'mirlash ishlarida mahalliy xomashyo qo'llanilayotgan bo'lsa-da, jarayonlarda Buxoroning o'zida tayyorlanadigan eng sifatli mahsulotlardan foydalanilyapti. Asosiysi bularning bari xalqaro andozalarga tayanib, aksariyati xorijlik mutaxassislar tomonidan ilk bor amaliyotga tatbiq qilinmoqda. Mamlakatimizda tadbirkorlar uchun yaratilgan qulaylik va imkoniyatlardan ruhlangan buxorolik tashabbuskorlarning loyihalari ham Buxoro City'ning o'ziga xos jozibaga kasb etishiga zamin yaratayapti. Ijtimoiy soha obyektlari, ko'p qavatli turar joy binolarining aksariyati bugun mahalliy ishbilarmonlar tomonidan bunyod etilmoqda. Mamlakatimizda tadbirkorlar uchun yaratilgan barcha shu sharoitlardan kelib chiqqan holda bizning loyihamiz ana shu Tron City Plaza mehmonxonasi 2020 yil noyabr oyida qurilishi boshlandi. Mehmonxona jahon standartlari asosida mahalliy va xorijiy malakali mutaxassislar tavsiyalariga ko'ra qurildi. Bugungi kunda mehmonxonamiz to'liq ish faoliyatini boshladi. Mehmonxonamiz 4 yulduzli bo'lib 250 o'ringa mo'ljallangan. Ushbu mehmonxonamiz qurilish davomida davlatimiz tomonidan tadbirkorlar uchun yaratilgan barcha bo'sh xona soliq imtiyozlaridan to'la foydalanildi. Biz hozirgi kunda subsidiyaga topshirganmiz. Shu subsidiyani ham biz olib, shu mehmonxonani yanada gullab yashnashi uchun shu mehmonxonada ishlatmoqchimiz. Ilgarilari qurilish sohasida malakali kadrlar yetishmasligi bois bunday katta inshootlarni qurishga ko'pchilik jazm eta olmas edi. Ammo rivojlanayotgan soha bugun bu boradagi muammolarning yechimini ham ko'rsatib berdi. Buxorolik yoshlar ayni paytga kelib xorij davlatlarida tajriba orttirishdi va qadim kentdagi yangi majmuaning qurilish ishlariga yaqindan ko'maklashishmoqda. Qurilishda biz zamonaviy usullardan foydalanyapmiz. Bu binomiz nafaqat Buxoroda, balki O'zbekistonda ham sanoqli qurilishlardan bo'lyapti. Men o'zim xorijda ta'lim olganman. Birlashgan Arab Amirliklarida 4 yil va magistraturani Angliyada qilganman. Quruvchi injener sifatida shuni ayta olamanki, bu binomiz hozirgi zamon talablariga to'liq javob beradigan eng oxirgi uslublardan, ya'ni qurilish sohasidagi ilmdan foydalangan holda qurilyapti.
2025 yilgacha bitkazilishi rejalashtirilgan Buxoro City majmuasidagi aksariyat inshootlar kun sayin ko'kka bo'y cho'zmoqda. Ulkan qurilish maydoni yaqin yillar ichida qadim shaharning yana bir tashrif qog'oziga aylanadi. Eng muhimi, mazkur majmuada barpo etiladigan mehmonxonalar, savdo majmualari va turar joylar bilan bir qatorda Buxoro davlat tarixi muzeyi, yoshlar markazi, turizm axborot markazi, xususiy bog'cha, maktab va klinika, retro restoranlar aholining farovon hayot kechirishida muhim vosita bo'lishiga shubha yo'q.